Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari, hurmatli yurtdoshlar, YouTube Chorva ichki bozori bomisizlar, jarlomisizlar. Bugun 21-yanvar haftaning 3-kuni Bog'ot tuman mol bozoridamiz. Hozirgi videomizda yem bozorining o'tinlarini ko'rsatib o'tamiz. Bir yandan ko'rib turasizlar. Video davomida esa narx-navolarni so'rab o'tamiz. Albatta telefon nomeri bersa, telefon nomerini qo'yib o'tamiz. Bir yandan ko'rib turasizlar. Hammangizga yaxshi kerak tilaymiz. Xo'sh, hurmatli obunachilar, ketamiz. Sizdan og'a 300 so'm aytdingiz bularni. Ijaraxon 7200 so'm bo'ldi. 7200 so'm. 7200 so'm aytib turibdi. Bular ne? Şirotlari 5,5 so'mligi bor. Davay. Şu anda 6000 so'mligi bor Xonqoniki. Xonqonniki. Yazdan kunjara qo'ydilar internetda. Davay. Internetda yaqadan kunjara bor. Evet. Qar bo'lib Qiziqlasangiz pul olaman yana. Bu arzon variantimi bu? Ova, variant 5,5 so'm. 5,5 so'm. Shu tarafdan yeyanda. Shor kapak yo'qmi? Sotib akam bor. Keling, do'st. Akam bor, ushoq ham bor. Uni kerak, Tamam. Tamam. Qanchadan bo'ldi ag'a shor kapak? 1600. 1600. Yeah. Yeah, assalomu alaykum. Bu navniki? Nukusniki. Yeah. Bu lazernikimi? Nechada o'lchandi ag'a? Bu 1800 lazer qarasi. Aha. Keyin bunda 1600 Nukus qarasi bor. Yeah. Burishlarni ham ko'rsatib ko'rsatib bering. Yeah, yeah. Mana shunday. Dahshat o'zi ag'a. Bu og'alarimiz har safar zo'ridan chiqaradilar bular. Yeah. O, yalaverasiz, dastlabki bor. Endi dastlabki kelsa, xudo xohlasa bepul oladi dastlabki. Yeah, Dastlabkisi bepul bo'ladi xudo xohlasa. Yangi benzin pul oladi. Ha, endi gaz ham 50 ga qirq ag'a. Gazilik vaziyati yo'q. Yeah. Qani? Hammasi O'sha ham bor ekan. Bu nechada o'lchandi bu ag'a? Nechada o'lchanib turibdi? 3000 o'lchab beribdi. 3000 o'lchanib turibdi. Bu kapaklar ham ko'riladi ag'a. Bular nechadan? 85 ming so'm. Bu 85 ang, bu 90 mı? Bu iri o'xshaydi ang bu. Iri kapak. Ha. Ayting nomerini ag'a. Nomeringizni ayting. 88 456 22 22. Yani ag'amizga telefon qilsangizlar kelishib beradilar. Necha o'lchandi ag'a? 1800 1800. 1800 o'lchandi yana. Dastlabki bor. Ayting nomeringizni. 97 092 95 95. Dastlabki bor axir. Yana. Bu mashina bilan necha so'm bu? Ha? Mashina bilan necha so'm? Mashina bilan 1750 tashlab beraman. 1750 lang. Yana. Yana. O't yoqib qizdirish bor. Sovuq bugun. Necha so'm bu ag'a? Bu 1800 so'm. Chilog'i. Yo. Mashina nang? Shu mashina dastlabki o'zlarimiz. Ha, 1800 ming so'm mashina. Kilosi bir. Ha, kilosi. Kilosi 1800. O'zi internetda o'zim mashina sho'm. Yana. Nomer og'amiz. Bu nang? Bak şu baha 1800 so'm yine. Kilosi, ang? Yana uşaqları. Eza deb yedim uni mollar. Osh pishirib bersalar. 1800 so'm içinde. Aha. Nomerni ayting. 94 993 68 68. Yana og'azma telefon qilsangiz dastlabkisi bor. Xorazm bo'ylab Yana, Xorazm bo'ylab dastlabkisi bor. Bu kimdan ekan bu? Oraya içinde otur. Ha. Bu sizdanmi? Ayting. Necha so'm bu? 1900 so'm. 1900 so'm. Nonig'imiz bu ag'a? Alanganiki. Yine. Uşaqlar ham zo'r. Nomer sizniki? 1 tonna 200 kilo ekan. Bu kimdan ekan? Beramiz şunun içinde. Dastlabkisi bor shuni ichida. Yana. Og'amizga telefon qilsangizlar kelishtirib ustidan yana beradilar. Bu necha so'm ekan bu ag'a? Ha, öyle baba. 1800. 1800 so'm. Bu ne? Görün bunu abi. Dakşat. Meyde onda ses kesem var. Mana shu bahomi? 1800 so'm. Kilosang? Ova, доставка bor любой yere. Доставка shuni ichida. Ova, ichida. Necha kilo bog'i? 1 tonna 120 kilo. 1 tonna 120 kilo. Ova. Ayting nomeringizni. 97lik 363 53 03. Ya, Murojaat etaveradilar. Yana. 12 viloyat ham доставка bor. Izi ko'p og'ang. Izi ko'p. Yaxshi. Topiladi. Bu necha so'm ekan bog'i? 1800 so'm arzon. Aha. Sechishadi. Instagram'a chiqib, Instagram. Доставка. Shu nomer siznikimi? Ha, ko'rinmabdi. Ayting nomeringizni. 99 579 71 09. Yana og'amiz telefon qilsangizlar yana kelishtirib berasiz aql. Ova, Доставка si bor 100%. Kelishtirib beramiz. Izi ko'p. Izi ko'p. Yaxshi, savdosi bersin. Bilan ko'rsatamiz yana. Bu sotildimi yo bog'i? Yo'q. Ozroq-ku bu. Хамировка Amazon'da Ha. Крахмал чистый. Bu necha so'm? 3000. 3000 so'm. Meda varianti bu. Ayting nomeringizni og'a. 97 Aha. 517 Aha. 99 66. Endi og'amizga telefon qilsangizlar yana kelishtirib berasiz axir. 100% доставка bor hamma yerga. Yaxshi, savdosi bersin. Abi bundan bor ekan-ku og'a. Bu necha so'm? 1800'e. Aha. Yoluna qarab доставка etib beramiz. 93'lik Chuqur, законный. Aha. 93'lik 742 67 68. Endi og'amizga telefon qilsangizlar yana kelishtirib beradilar. Yaxshi, savdosi bersin. Давай, братан. Bu necha so'm og'a? 1800 so'mdan доставка si bor. Menda xayrli. Tonna 350 kilo. 1 tonna 350 kilo. Доставка xizmatlarimiz bor. Ayting nomeringizni. 97lik 453 57 33. Endi og'amizga telefon qilsangizlar yana kelishtirib beradi xudo xohlasa. Endi. Yaxshi, savdosi bersin. Ko'rsatamiz xudo xohlasa. Jonlimisiz? Necha so'm bo'ldi bog'a? Buni bahasi 1900 so'm bo'ldimi inek? Endi. Uşaqlarım ajoyib bildim. o'zini. Lekin salom chiqib berasizlar. Necha kilo bog'a? Hozir ularni quyib olib tashlab beraveramiz. Hozir uni ustida 1 tonna 110 kilo bor. 1 tonna 110 kilo. Tonnadan bosamiz. Aha. Ayting nomeringizni. 94'dan 112 19 16. Endi og'amizga telefon qilsangizlar Xorazm viloyat любой yana доставка si bor. Endi. Yaxshi, savdosi bersin. Qiziqqanlar bo'lsa telefon qilaverasizlar. Esa hurmatli yurtdoshlar, videomizni yakunlaymiz. Albatta, layklarni bosib, kanalda yangi bo'lsangizlar, obuna bo'lib qo'yinglar. Sizlar uchun harakatdamiz. Har bozor yangiliklarni chiqarib boramiz xudo xohlasa. Bunda o'lchanib turibdi. Nomerni qo'ydik ag'a. Bo'ldi, bo'ldi. Yaxshi savdosi bersin.